Andasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Sen kim edin diye buzletmağı var Hayatta hiç kimge künin kalmasın Yaxşılar Doim g'alaba qozonadi. Nigora ertalab poliklinikadan qo'ng'iroq qilishdi. Bilolbekni olib chiqinglar, emlashimiz kerak deb qolishdi. Shuning uchun bitta o'zi bormasin Noraxon. Xo'pmi? Yonida bo'lgin. Ha, Nora bilan gaplashgandim. Shanba kuni boramiz degandik. Shunga ishxonamdan ruxsat so'rab qo'yganman. Ha, yaxshi qipsan. Davron uydami? Ha, keldi. Bo'lmasa chaqirib yuborgin. Gapim bor edi. Xo'sh. Labiona? Ke bo'lam. O'tir. Tinchlikmi? Yaxshi. Dadin qo'ng'iroq qilgandilar. Sizlarga salom aytvordilar. Gaplashdim. Bir necha kundan beri senga qo'ng'iroq qilib cho'mmagan ekanlar. Ahvollari yaxshi ekan. Ishlari ham joyida ekan. Yana bir ikkita yangi ishni boshlab qo'ydim dedilar. Ishlarimni boshlab olay, yurg'izib olay. Undan keyin Borib qolishim mumkin dedilar. Xavotir olishing shart emas bola. Hamma ishlari joyida ekan. Seni qilayotgan ishlaringni eshitdilar. Xursand bo'ldilar. Salom aytvordilar. Omad tiladilar. Mayli. Yaxshi bo'lsinlar. İşlerimi qila qolay bo'lmasa. Xo'p, ehtiyot bo'lgin bola. Yaxshi o'tiring. Xo'p. Ey xudo. O'zing sabr bergin. Bu sınavlarından izin aman utvalilik. Oya, ben hammasını bileman. Mayla, siz sıkılmayın. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Otam. Tohir. Labi doğru. Qattasan. İşxonada mı? Hozir boraman. Kelyapsan bilasiz? Ha, sabr qilib tur.
Anca bo'ldi-yu seni kutayotganimga. Ha, kelyapman. Bo'pti, tezlashgin. Xo'p. Qalaysan, Sardor? Aziz boy, bormisan? Sog'ing yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Sen so'raganingdan beri yo'qolib ketding. Telefon qilsam, telefoningni ham ko'tarmaysan. Yoki mandan nimadir o'tdim. Tinchli. Uyda ozgina muammo bor edi. Uydagilar bilan kelisha olmay qoldim. Shu uchun 3-4 kun uyda bo'lib turishim kerak edi. Yoki o'zim borib uyingdagilar bilan gaplashayman. Ha, yo'q. Hammasi hal bo'ldi. Nima gap? O'zing tinchmisan? Tinch. Ishlarimiz ham qop ketdi. Xabaring bormi? Ana bu pullarimizni ham olishimiz kerak. Qanaqa pul? Hali kimga pul berganing esingda yo'qmi? Ana nima edi ismi? Abrormi, Ahrormi? Chet eldan texnika olib kelaman degandi-yu. O'shandan pulimizni olishimiz kerak. Ha, esladim. Na ishimizni bitirdi, na pulni berdi. Bugun kechga borib pulni olishimiz kerak. Bo'ldi. Olib kelamiz. O'zing tinchmisan ish qilib? Yaxshi. Aniqmi? Ha. Odamni yomon xavotirga qo'yding lekin. Tinch bo'lganda ish qil. Davron, ishlaymi? Yaxshimisan, Davron? Yaxshimisan. Kel o'tir, gaplashib olaylik. Bu narsa bo'ldimi? Hammasi joyida. Yo'g'i Sharof biror ish ko'rsatdimi? Xullas, shu hafta Moskvaga borib kelishim kerak. Moskvaga? Nimaga to'satdi? Bu narsa bo'ldimi? Dadam moldilariga. Borib, u yerdagi vaziyatni bilmoqchiman. Nimagadir ko'nglim g'ash. Nech kunda qaytasam u yerdan? Bilmadim. Balki bir hafta, 10 kun yoki undan ham ko'pdir. Do'konni o'zingiz yurg'izib turasizlar. Men bormasam bo'lmaydi. Hammasi joydami o'zi? Menimcha vaziyat ancha jiddiy. Bo'ldi. Sen nima desang shu, Davron. O'ylama, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Asosiysi, sizlar bu yerdagi ishlarni eplab turinglar. Bunisidan xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sizlarga ishonib tashlab ketyapman. Bo'pti, xo'p. Ertaga chiptalarni qiziqib berasan. Men ofisda bo'laman. Bo'ldi. Bo'pti. Ana, keldi. Ko'rdim. Baribir bilinadi, ana qarang. Bilinib turibdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? To'g'rilatdingmi? Ha, to'g'rilatdim. Hammasi joyidami? Yaxshi. Bo'lmasa, salom. Sam,
Mani yanım diyorsun. Şimdi köylüm hatırlayacağım böyle. Ha. Bu maşin hani Abdüvahtik'in gibi. Ertege keçke kamasından firmede bunları. Bu mesela şu yerde öptürler. Ben dükkanı kırıp çıkamam. Hoş student. Yakışla bir remont kıl değil mi? Ha. Kanı Koreylikçi. Abba. Ben bir oğları bilinip koyan o. Kanı ustaki o vardı. Ake, hamas yangi buldu. Yangi koydurdun. İş kılıp puldan hem vurup kaldın mı diyeyim ben de ha? Yok ake, bunu mu diyeceğiz? Hem öyle. Buna iyi keyfiyetin yok. Ya ki piyada yürgeyiz kem yaptı da ha student? Bunu aldırak oylaş kere gidi. Nime gedir? Hava soğuk gitti. Baktı student. Yapleşemez. Mayla mayla. Yaxşı mısın? Yaxşı. Özünüz yaxşı mısınız? Yaxşı, xudoga şükür. Aytgancə. Biz aytgan iş nə oldu? 2-3 gündə hal olub qaladı. Roshan aka. G'ayrat bo'yini sexladi, qayerda joylashgan? Senga shunchalik qiziqmi? Ha endi birga ishlaymiz har holda. Bilib qo'yganim yaxshimi deymanda. Mayli. Ma'qul. Ertaga dam olish kuni. Agar vaqting bo'lsa, borib kelamiz. Hech kim bo'lmaydi. Vaqting bormi? Bor. Xo'p. Hozir bir shirin taom aytganman. Birgalikda ovqatlanamiz. Yaxshi. Singlim, qaravorsiz. Muhammad aka. Ye, Shahloxon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdan kelyapsiz? Magazinga chiqqandim, uyga qaytyapman. Ha, yuring, unda kuzatib qo'yaman. Mayli. Charchamayapsizmi o'zingiz? Yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, shukr. Ishdan qaytyapsizmi? Ha, ishdan qaytyapman. Muhammad aka. Bu oyligingiz ko'tarilib qoldimi? Yo'q, hali. Hali ham ko'tarilmadimi? Menimcha, bu oy ko'tarishsa kerak. Kutib turaylik-chi. Ha, yaxshi. Ha, aytgancha. Yusuf aka Moskvadan keldilarmi? Ha, keldilar. Xo'sh. Yangilik bormi? Menimcha, hammasi yaxshi. Qani, ozgina kutaylik-chi. Muhammad aka, yana bilmadim-u. Balkim buncha qiynalgandan ko'ra endi farzand bo'lmayotgani uchun demoqchiman. Ajrashishgani yaxshimikan-a? Shahloxon, bu xayollarni qo'ying. Ozgina sabr qilaylik. Shuncha sabr qilishdi-yu. Balki yaxshi bo'lar. Yo'q. Mani xayolimga shu kelib qoldi, chunki bilasizmi, men ular ko'p qiynalishdi. Ko'p sinovlarni boshdan kechirishdi. Balki shu to'g'ridir. Shahloxon. Yaxshi niyatda bo'laylik. Ozgina qoldi. Sabr qilib tursak, menimcha yangilik bo'lib qoladi. Siz bunaqa xayollarga bormang. Men kelasini o'ylayapman. Farzandli bo'lishni xohlayman. Qani kutaylik. Xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, ilohim. Mayli, men uyga keldim. Siz bemalol boravering.
mahallada bitta g'ibatchi ayollar bordi. O'shalar gap ko'paytirishmasin. Mayli. Yaxshi edi. Mayli. Sog' bo'ling. Xursand bo'ldim. Rahmat. Mayli. Qanaqa tushunmaydigan bolasan ey? Necha marta kelgansan-ku ofisga? Izdan chiqib qoptir pochcha. Yaxshilab eslagin. Xo'p, xo'p. Men tashqarida kutib turibman seni. Xo'p. Bo'laqo. Rahmat aka. Pochcha. Assalomu alaykum pochcha. Va alaykum assalom Ilhom. Yaxshimisiz? Ha, kelishing qiyin bo'lib ketdi. Ismim chiqib qopti, ancha bek kelmaganimga. Mana bilan sizga berib yubordi. Buni Dildora benga berasan. Xo'p pochcha. Yur ichkariga. Xo'p. Hozir. Hozir. Voy. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Xudoga shukr. Yaxshi kelibsiz. O'zi boraman deb turgandim. Keling, o'ting. Voy, rostdanmi? Ha. Qarang, ko'nim sezganini. Qani, o'ting. Xudo xolam yo'qmidilar? Yo'qlar, yo'qlar. O'ting. Keling bo'lmasam. Ilohomi, tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Shu uylarda yaxshi to'ylar bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Ishlaringiz bo'lyaptimi? Bo'lyapti, sekin-asta. Oldingizga kelganimni sababi siz ham mana ancha bo'ldi ochganingizga kafeingiz bor. Shu yo'l yo'riqlarini ham tushunib qoldingiz. Shunga sizga rassa havasim kelgan edi. Ko'chamizning boshida kafe sotiladigan bo'lib qoldi. O'shani olsammikin? Siz bilan maslahatga kelgan edim. Nima deysiz? Siz kafeni qo'yib turing. Yaxshisi, eringizni yig'ishtirib oling. Voy! Bu nima deganingiz? Hammasini bilib turibsiz-ku. Nima qilasiz bilmaganlikka ovolib. Voy! Eriz qancha bizni oilamizga muammo olib kelayotganligini siz yaxshi bilib turibsiz, to'g'rimi? Bo'ldi-da endi, yetar. Qizingizni o'limida biz aybdor bo'lmasak, qana qilib sizga tushuntirish kerak, a? Voy, quda. Yana nima xohlaysiz? G'ayrat ekan aytyapsizmi? Ha, kimni aytaman boshqa? Abu haqida yaqindagina kelib quda xolaga aytib ketdim-u. Bu ishlarga meni umuman aloqam yo'q. Qo'ysangiz-chi, nima qilasiz yolg'on gapirib? Voy, to'g'ri. A, bu yoqda siz har kuni kelib, ma'lumotlarni yetkazib oboryapsiz eringizga. Ha, eringiz u yoqda xohlagan ishini qilyapti. Uyat bormi? O'ylab gapiring, quda. Adashyapsiz. Bilasiz, anchadan beri erim bilan umuman aloqam yo'q. Qo'ying. Hammaga ishonsam, sizga ishonmayman. Siz yolg'onchisiz. Voy, quda. Sizni taniganimdan beri biror marta rost gapni gapirmagansiz. Tushuntiribroq gapiring, nima bo'ldi o'zi? Musobaqada hamma narsani sotib olganini bilmaydi deb o'ylaysizmi? Qanaqa musobaqa? O'zingizni bilmaganlikka olmang. Otxona haqida gapiryapman. Voy! Siz hammasini bu yoqqa kelib, bilib yetkazgansiz. Eringiz u yoqda ishini hal qilgan, to'g'rimi? Xuddi, iltimos, o'zingizni bosib oling. Qo'ying. Bo'lmasam Iris, bularni bizdagi uyimizdagi shart-sharoitlarni qayerdan bilardi? Bu ishlarga umuman meni aloqam yo'q. O'zingizni bosing. Hozir ham balki vaziyatni bilish uchun kelgandirsiz, a? Ko'rdingiz mana ahvolimizni. Bo'ldi, ko'nglingiz xotirjammi? Borib yetkazishingiz mumkin. Maslahatni borib Irisdan so'rang. Mendan emas. Yuring, kuzatib qo'yay sizni. Voy, to'ba. Nima bo'lgan bu xotinga?
Bugün asablaringiz joyda emas. Boshqa kun kelaman. Sal o'zingizga kelib oling. Choy ichib oling, chiqqini qilib. Yaramas. Shuncha gapni kimga gapirding ham demadi-ya. Choy ichib olingmish. Alo. Bo'sh bo'lsang kela olasanmi? Sen bilan gaplashishni istayman. Xo'p, kutaman. Xo'p. Yaxshi. Men seni kutaman. Yaxshimisizlar? Salom. Salom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Feruza, telefon qilsam, telefonni ko'tarmaysiz? Tinchlikmi? Eshitmay qolman. Mayli. Bu masa kutib turinglar. Shunda o'qituvchimga uchrashib chiqay. Birga ketamiz. Shoshturu deb bizga. Mayli, sog' bo'ling. Bo'pti, chiqarsan? Feruza, u bola bilan munosabatingiz yaxshi edi shekilli. Lekin g'alati ish qilding. Mana bu bola bilan munosabatim hech qachon yaxshi bo'lmagan. Sizlarga shunaqa ko'ringan bo'lishi mumkin. Ha, xo'p, to'xta, kutib turinglar bo'lmasa. Ketib qolsak g'alati bo'ladi. Ey, yo'q. Ketmaysizmi? Chiqsin. Chiqsan, keyin ketamiz. O'zingizlar bilasizlar, men ketdim. Tinchlikmi, Sabina? Nima bo'ldi bularning orasida? Bilmadim. G'alati ko'rindi lekin. Ha, mayli. Salom chiqsin-chi, gaplashamiz. Tushunmadim. Narsam qolib ketibdi. Shunda xonaga kirib chiqay, xo'p? Xo'p, bo'laqo. Dada, nima bo'ldi, tinchlikmi? Oy, qayerda? Oyim ichkarida dam olyaptilar. Yaxshi. Hozir doktor telefon qildi. Vaziyat ancha jiddiylashib. Agar ahvol shunaqa davom etsa, yotib qolishi mumkin ekan. Nima qilishni ham bilmay qoldim, bolam. Umrimda bunaqa chorasiz bo'lmaganman. Tezroq operatsiya qilish kerak.
Dada, sizga aytmagandim. Ana kuni xolam telefon qilgandilar. Shu haqda xohlasangiz, agar Davron aka pul olib kelar ekan. Kerak emas. Ularga pul ham kerak emas. Mehribonchilik ham kerak emas. O'zi hammasiga o'shalar aybdor. O'shalar deb seni oying qiynalyapti mana. Biz ko'chama-ko'cha sarson yurdik. Oying qancha siqildi? Hali javob beradi ular. Lekin rostdan ham ichim og'rigan ularda. Xo'p, qizishmang dedi. Bilaman dedi. Shuncha payt biz uchun harakat qildingiz. Yaxshi yashashimiz uchun tinim bilmadingiz. O'sha fermada ishlab yurgan paytlaringizda bekor yem o'g'irlab sotgan ekansiz. To'g'ri, balki Shahrizoda bu gaplarni aytish noto'g'ridir. Qizim, men yem o'g'irlamaganman. Men o'g'irmasman, qizim. Hammasini ana Usmon o'g'irlagan. Men unga aytganman. O'g'irlamagin deganman. Shahrizoda, u haromni bilmaydi. Hali yosh bo'lsa u. Harom nima, halol nima bilmaydi u. Yana ham baxtida to'xtatganman. Bo'lmasa hozir qamoqda chirib ketarmidi. Sen unaqa noto'g'ri o'ylama. Seni dadang halol odam qizim. Birovni haqqiga xiyonat qilmaydi. Bo'pti bolam. Qani bir gap bo'lar. Sen oyinga qara. Yonida bo'l. Uni urintirib qo'yma. Men o'sha pulni topaman. Men rejam bor. Rejam bor. Mayli dedi. Unda men oyimdan xabar olay. Bor, bor. Nimadir kerak bo'lsa aytarsan. Xo'p. Pul berarmish. Men sendan pulingga zor emasman. Baras. Davron. Buyurmasin meni haqqim. Xudo ko'rib turibdi-ku. Oz qoldi. O'zimga kel. Bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, boshqa yig'lama. Hammasi o'tdi. Bo'ldi, yig'lama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen hech kimnidir sevganmisan? Hayotingda sevgan insoning bo'lganmi? Sevdim. Shunaqa sevdimki. Lekin u meni sevmadi. Men yo'qligimda uylandi. Undan keyin bir insonga oila qurishga rozi bo'ldim. Hammasi yaxshi bo'lishiga ishondim. U juda yaxshi inson edi. Lekin to'yimiz kuni uni o'ldirishdi. U o'ldi. Va hammasi tugadi. Undan keyin men O'zbekistonda qola olmadim. Bu yerlarga keldim. Seni otang menga otalik qildi. Ali suyanchiq bo'ldi. Lekin hamon o'zimga kela olmayapman. To'g'ri. Turmush o'rtog'im meni sevdi. Lekin men unga
xotinlik qila olmadim. Men sevgan inson esa meni o'lgan deb o'yladi. Va uylandi. Mayli. Nima qilamiz? Bu hayot shunday qurilgan ekan. Taqdir desak ham bo'ladi. Hammasi o'tadi. Yaxshi ham bizning hayotimizga keldi. Meni opam, onam yo'q. Seni juda kech qadringni bildim. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Hech qisi yo'q. Shu yerdaman, yoningdaman, xo'pmi? Yaxshi ham borsan. Ke, hammasi o'tadi. Kel, kel o'zimga. Bo'ldi. Hammasi o'tadi. Ha, chiqdingmi? Ketib qolishdimi? Ha, ketishdi. Sabini ichkariga kirib ketdi. Feruza ketdi. Tinchlikmi o'zi? Nima bo'ldi? Bilmayman. O'zim ham hayronman. Urushmaganmi deylar? Yo'q, nega urushamiz? Telefon qilsam ko'tarmayapti. Ha, mashinang qani? Ha, mashinam ustaxonada. Ha, demak, mashina yo'q. Bu ham ketibdi-da. Hozir ayrim qizlar shunaqa o'yladi-da. Mayli. Qo'yor. Ketdikmi? Sabina chiqsin. Ha, bo'pti. Mayli, qo'y, siqilma. Bunaqa qizlarga siqilish befoyda. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli. Diplomat? Ha, diplomat. Xo'jayin, anu qarzini bugun qaytara olmasakan. Mayli. Bugun meni kayfiyatim yaxshi. Unga yana bir hafta muhlat berasan. Bizdan unga sovg'a. Xo'p. Lekin bir haftadan kechikmasin, ha? Xo'p, bo'ladi, xo'jayin. Ha, bir yaxshilik qilsak qimizda, ha? Tushundim, xo'jayin. Ha, bo'pti. Ravshan. Bu ot o'yini yaxshi ekan, ha? Bu ot o'yin menga yoqdi. Rosa qiziqarli ekanmi? Meni ham qiziqtirib qo'ydi. Tez-tez borib tursak bo'lar ekan. Qudayni ahvolini ko'rdingmi? Sal qolsa yonib ketardi. Bu Bahrom balo chiqdi. So'zini usta turadigan bola ekan. Gari, bundan ancha foydalansak bo'ladi. Bu ahmoq bizni o'ziga yaqin deb o'ylayapti. Mayli, foydalanib turaylik. Keyin. Yomonsan. Alaysan, yaxshimisan, tuzumisan? Nima gaplar? Bo'ldi, xalqqa beraman o'zim, xavotir olmagin. Aniqmi? Bo'ldi, gaplashamiz. Xo'p.
Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Nimadir buyurtma qilasizmi? Sizga qarab buyurtma qilamanmi? Menyu yo'qmi? Bor, bor, hozir olib kelaman. Boring, olib keling tezroq. Xo'p, bo'ladi. Shahrizoda, olib kel, yig'ishtiraman hozir piyolalarni. Xo'p, xo'p, oyijon, hozir. Bo'la qol, bo'la qol, qizim. Oyi, oyi, nima bo'ldi sizga? Oyi, ko'zingizni oching. Dada Usmon, oyi, nima bo'ldi sizga? Meni qo'rqitmang, oyi. Ko'zingizni oching, oyi. Oyijon, nima bo'ldi? Yuring keta. Usmon, nima bo'ldi? Tez yordamga telefon qil. Hozir. Oyijon, bola qochaqtir. Feruza, meni qo'rqitma, Feruza. Oyi. Ko'zingni jon. Odamni qo'rqitmay, oyi. Feruza. Tez yordammi? Ko'zingni och, jonim. Bor, bor, tez dorilarni olib kel. Qo'rqma, qo'rqma, qo'rqma qizim. Jonim, ko'zingni och. Tur, meni qo'rqitma, Feruza. Tur, Feruza. Mana menyu ko'rib chiqishingiz mumkin. Tushunmadim. Bitta menyuga yarim soatmi? Agar ovqat etsam, 1 soat, 2 soatda kelarkan-da, ha? Nima bu ahvol? Ming bor uzr, boshqa mijozlar ham bor edi. Shunga kech qoldim. Men kimman unda? Men mijoz emasmanmi? Sal ishingga mas'uliyatliroq qarasang bo'lmaydimi, ha? Siz ham ozgina farosatingizni ishlating. Sizdan boshqa mijozlarim ham bor deyapman-ku. Ey, nima deyapsan-u? Kimga farosat haqida gapiryapsan-u? O'zingni kim deb o'ylayapsan-san? Yo, ishdan ketgin kelyaptimi? Bor, hoji ayningni chaqir. Farashni ham bilmaysanlar, chiqaysiz boravering. Xo'p. O'pkeni bosolsang bo'lardi. Kimsan san-u? G'ayratboydan salom olib keldim. G'ayratboy? Tanimayman hech qanaqa g'ayratboyni. Tashqarida gaplasha olsak bo'ladimi? Xohlagan joyingda gaplashamasam. Tashqarida kutaman bo'lsa. Yaxshi. Shahrizoda, qo'rqib ketmadingmi? Doktorlar, yaxshi deyishdi-ku. Kenayammi? Dorilar tugaganmidi? Qaysarlik qilib ichmayotgandilar. Nimadir kerak bo'lsa et. Qattan bo'lsa ham topib kelaman. Sizlarman, yaqinim sizlar. Sizlardan boshqa yaqinlarim yo'q-ku bu yoqda. Yig'lama. O'tib ketdi-ku hammasi. Aylanishga olib chiqaymi hozir? Yo'q, Usmon. Ko'lim ishi sig'mayapti. Nima duraysam? Obering. Yo'q. Xo'p, bunaqa o'tirmang, ha? Senga yarashmayapti. Qani men bilgan Shahrizoda. Usmon. Yolg'iz qolmoqchiman. Nima endi? Meni ket demoqchimisan? Mani barib haydolmaysan. Chunki amakim ham haydolmaganlar-ku. Qachondir jiddiy bo'lasan. Jiddiyman-u. Mayli, seni kuldiray deyman-da. Ozroq nimadir yegin-da.
keyin kirib, bemalol uxla. Mashlarimni qilib kelaman. Rahmat Usmon. Usmon, ko'p gapirma. Sen bor undan ko'ra ishingni qil, holida ham ish ko'payib qolgancha. Bo'ldi, hozir amakim kelsalar, holdagi ishlarni qilib qo'yadilar. Men ungacha kirib qilib kelaman. Ovqat pishsa chaqirib yuborasizlar. Usmon akangga yetgin. Firza xolam juda ham yaxshiladik. Qo'ying, men bormayman. Uyga ketaman. Kelamiz, boramiz. Uni buvisi ham o'tib qoldi. Bilasizmi? Siz meni qo'yvorganingizdan keyin uyimizga pul kelmay qoldi. Chunki men o'zim ishlab topardim shu paytgacha. Mandasin qo'llasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Siz meni sabr bilan erishgan baxtimsiz. Kelta kesakka qanot bersa, o'zini ajdarhoman deb o'ylarkan. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga ikkinchi bu yoqqa qadamingni bosma. Senga ering to'g'rimi? O'zlatmog'i bor. Opam yordam bera olmaydi. Bezraymay ket. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. O'zing bergani qimmat bo'ladi. Voyoki bermasa hikmat bo'ladi. Menda sin bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham vaqt kulib boqsagar asta. Men odam qilganman deydi bir pasta. Do'skinam ba'zilar shunday pasta. Otanga yetib qo'y. Men bilan o'ynashmasin. Yo'qol. Bu yo'lingdan qayt. Omadingni dushman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin.